GM'ni bunday holatiga holatini to'xtatishni bitta konkret yo'li bor. Bu tamojniya, ya'ni kirib kelayotgan avtomobillarni tamojnasini tushirish. Agar uni tushiriladigan bo'lsa, barcha muammolar o'zidan o'zi hal bo'ladi. Hech qanaqa bularni sifatini ham tekshirish kerak emas, narxini ham tekshirish kerak bo'lmaydi. Bozorda raqobat bo'lgandan keyin tadbirkorlarni o'zi raqobatni o'zi ularni как кнут и пряник deydimi, anaqa harakat qilib ularni undaydi. Sifatliroq mahsulot chiqarishga, ya'ni yaxshiroq narxlarni belgilashga o'zi raqobatni o'zi undaydi ularni. Agar bu narsa hal bo'lmasa, men o'ylaymanki, biz har yili ishlar ko'rib chiqishimiz mumkin. GM'ga nisbatan narxi bo'yicha o'zimizni haqligimizni ham isbotlab, mana palon foizga oshirdi asossiz deb ming aytishimiz mumkin. Yutishimiz ham mumkin, lekin ular baribir keyingi yil yana shu harakatni amalga oshiradi. Bu o'zi qonun buzilish hisoblanmaydi. O'zidan o'zida. Masalan, hech kim ularga o'zingiz bo'ldi, to'xtatgan mana bo'lishni deb aytmaydi. Faqat monopolist tomonidan ba'zi bir harakatlar qilish mumkin, ya'ni asossiz narxni oshirish yoki qanaqadir bir kamsituvchi shartlarni o'rnatish boshqalarga. Bular qonun tomonidan nazorat qilinadi. Narxlar bo'yicha ishlar eng qiyin ishlar hisoblanadi butun dunyoda o'zi. Agar Yevropiyaga komissiya bor, shu konkurentsiya bo'yicha ularning ishlarini ko'radigan bo'lsangiz, bir yilda bir yoki ikkita ish ko'rib chiqiladi uzoq bilan. Bu narx masalan isbotlaydigan mexanizmlar bor. Haqiqatan ham bizda balki unaqa takomillashtirilmagandir, lekin uni isbotlash qiyin. Aytmoqchi bo'lgan gapim, asosiy masala bu monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasining harakatlari emas. Ya'ni yana 1-2 yil kutgandan keyin yana bir ishni qo'zg'atish kerak-da. Bu degani biza shu kungacha agar ochib qaradigan bo'lsak, sifat bo'yicha va narx bo'yicha juda ham ko'p ishlarni ko'rganmiz, shu GM'ga nisbatan, lekin o'zini natijasini bermagan bu narsa. Chunki bermaydi ham deb o'ylaymiz. Buni asosiy shu davosi faqat bozorda raqobatni shakllantirish. O'sha soqol nima uchun qo'yayotganligini bilmasligi. Uchinchidan bu soqol aynan buna virus. Biz bularga qanday chora ko'rishimiz mumkin? Soqolda payg'ambarlarda bo'lgan, sahobalarda bo'lgan, tolibalarda bo'lgan, olimlarda bo'lgan, Buxoriy, Termiziy, Taja, Amir Timur, Alisher Navoiy. İşte qarasa butun katta buyuk olimlar, buyuk sahobalarda soqol bo'lgan. Shunday ekan, soqol qo'yolmasanglar ham soqolni yomon ko'rib, soqolinglarni gapirmaydi. Chunki sizlar yaxshi ko'rgan mullo xotin qizlarda ham bo'ladi. Biz ko'rib kelyapmizki, Rasul Kusherbayev shu pandemiya davrida ayniqsa Uzavto Motors'ga hamkasblari bilan qarshi kabi sarlavhalar juda ko'p bo'ldi. Ommaviy axborot vositalarida, televiziyada va barcha jamoatchilik muhokamasida ham Uzavto Motors masalasi juda ham keng muhokama qilinmoqda va uni sudi ham boshlandi kunigacha. Lekin xabarlar ostida izohlarni tahlil qilib qarab chiqsam, juda ko'pchilik bu narsadan quvonchli bir qanaqadir hayratini ko'rsatib gapirmayapti. Ya'ni kim ular natijaga ishonqiramay qarayapti va nima bo'lganda ham Uzavto Motors baribir o'zi aytgan pozitsiyasidan qaytmaydi. Bu hammasi spektakl, bu hammasi shunchaki ko'zbo'yamachilik, hech narsa o'zgarmaydi degan bir gaplar, jumlalar juda ko'p uchraydi. Siz nima deb o'ylaysiz? Umuman shu ishni natijasi o'zi chiqadimi? Albatta, bu ishlar masalan ko'pchilikka yoqmagan, masalan hukumatga ham yoqmagandir. To'g'risi. Chunki ko'p shikoyatlar bo'lgan ustimizdan boshqa oliy majlisga ham ustimdan yozishdi Uzavto, kim prokuraturaga ham yozibdi xullas. G'alati ishlar. Umuman aytganda biz qo'yayotgan muammoni qanchalik asosli ekanligi o'sha monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasining o'rganishlarida ham tasdig'ini topgan. Osmondan olib populistlik qilganimiz yo'q. Bu bor narsa edi. Ish odamlardan, fikridan, talabidan kelib chiqib qo'yapti. Endi uni natijasi qanchalik bo'ladi, bo'lmaydi, to'g'risi men ham uchun ishonmayapman. Ya'ni sudni natijasi ijobiy bo'lishdan sizga. Agar sudimiz to'liq mustaqil, to'liq xolis bo'ladigan bo'lsa natija bo'ladi. Lekin oxirgi bo'layotgan ishlarni ko'rib, men o'zimda ham bir qanaqadir shunaqa kayfiyat bo'layaptiki, balki insof berib qolar ularga. Sababiki biz Uzavto Motors qanchalik kuch-qudratga ega ekanligini, qanaqa bir imkoniyat richaglari borligini so'nggi paytlarda o'zim ko'p ko'rib guvohi bo'ldim. Shuning uchun
Bu rivojlangan mamlakatlarda to'liq demokratik prinsiplar asosida yashaydigan mamlakatlarda hatto bunaqa bo'lmaydi. Lekin bizda bo'lishi mumkin ekan. Bu demak bizda o'sha rivojlanish yo'limiz, darajamiz ham qancha ekanligini ko'rsatadi. Va men hali ham ishonchim komilki, bularni bunaqa sharoitda ishlayotganligidan, bizning proteksionistlik siyosatimizdan, mana shu bitta zavodda deb butun bir bojlarda chegaradan olib kirishda qo'yib qo'yganligi boshqa avtomobillarga bu xalqni manfaati yo'lidagi ish emas. Rasul aka juda ko'pchilik video ostidagi izohlarda UzAuto Motors'ni narxlariga qarshi emas, balki boj stavkalariga qarshi kurashinglar. Nega boj aksizlari tushmaydi degan savol qo'yapti. To'g'ri to'g'ri qo'yapti. Biz ham buni aslida bilib turibmiz. Shaxsan men ham bilib turibman. Bu lekin bojlarga o'sha bojlar masalasini ko'tarish dastlabki nimasi kerak edi bizga. Nima dedi? Qadami bo'lish kerak edi, asos turish kerak edi tagida. O'zi bosh maqsad bizda ham, men o'zimda ham o'sha bojlarga o'zi urish, bojlarga yetib borish. Lekin dastlabki qadamni qani men buni oddiy olganda narxni ham asossiz oshirgan ekan. O'shandan boshlab ko'raylik degan maqsad bu. Bundan keyingi qadam bojlar masalasi bo'ladi. Biz bundan keyingi u yoqqa o'tamiz. Agarki biz davom etib ishlasak, o'sha boya aytgan bu juda qudratli kompaniya, buni men masalan ko'rdim. Xohlagan nimaga ta'sir ko'rsatishi mumkin ekan. Bu vaqt orasida sizga bosim yo tahdidlar bo'ldimi? Yo, shaxsan menga bo'lgani yo'q. Endi masalan, ularni biz ishxonaga etika komissiyasiga ustundan yozgani, kim bosh prokuraturaga yozganini agar tahdid qabul qilmasak, lekin bu men qonuniy ishimni qilyapman-ku. Hatto ko'chadan ushlab olib boshqa qilish degan narsalar bo'lmadi. Men uchun qila olmaydi ham, chunki agar boshqa odam bir ko'rinmay yurgan boshqa deputat bo'lganda balki qilishi mumkin edi, lekin menga unaqa qilmadi. Qilsa ham qo'ymayman. Keyin nima dedi? Baribir ishonishimiz kerak, biz o'sha qonunlar ishlaydigan davlatda yashayapmiz-ku. Endi bunchalik mahalliy nimaga bormas. Va eng nima bo'lishdan qat'iy nazar bitta ish bir prinsip borda.